Assalomu alaykum mahalladoshlar, yaxshimisizlar? Xudo xolasa mana ertadan Xonaqo ko'chasi asfali bosilishi boshlanar ekan. Xudo xolasa endi shunga sizlarga ozgina murojaatimiz bor, Mirjalol aka. Assalomu alaykum aziz mahalladoshlar. Xudo xolasa ertaga asfalimiz bosiladi inshaalloh. Shunga hozir bir 60 million pul kamayapti ekan. Shunga Xonaqoh ko'chasiga qo'ldan kelgancha Allohning yo'lida ehson qilsalaringiz, Xudo xolasa asfalimiz mana shu boshidan oxirigacha bosilib ketadi. Alloh taolo kim Allohning yo'lida 1 so'm ehson qilsa, Alloh 10 barobar qaytaraman degan Qur'onda va'dasi bor. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam ehsonlari qatoriga bu yo'llarga ehson qilganlarga sadaqa-i joriya savobini beraman degan Allohning bir va'dasi bor, shuni aytganlar. Shunga muvofiq qo'ldan kelgancha azizlar ehson qilaylik. Ajomas shu ko'chamiz asfalt bo'lib, odamlar maktabga qatnaydi, doktorxonaga qatnaydi, masjidga qatnaydi. Xullas odamlar foydaliga ish bo'ladi. Shuning uchun kecha o'zimiz mahallani asfalt qildik. Shu ma'ruzani qildim. Aytdimki, Allohning yo'lida 1 so'm bersangiz, Alloh 10 so'm beradi deb gapirdim. 3,5 million pul berdi bir akamiz. Shundan keyin ertasi kuni yana gapiryapsan, menga berdi deydi. Nima bo'ldi desam, 2 yildan beri bir ko'pgina pulim bor edi, 20-30 million pul. Shu ehson qilgandan keyin kechqurun o'zining oyog'i bilan kelib, mashinada kelib tashlab ketdi deyapti-da. Allohning va'dasi haqdir. Shuning uchun azizlar, kelinglar qo'ldan kelgancha yordam beraylik. Shu ko'cha ham asfalt bo'lib ketsin. Xudo xolasa bir 50-60 million pul to'plansa, ertaga asfalt bitadi inshaalloh. Hozir mahalladoshlar asfaltni ertaga boshlaymiz deb turgan joydan pul yetishmayapti, to'xtataylik deb turishgan ekan. Endi Allohga tavakkal boshlab yuboramiz, xalqqa murojaat qilamiz deyishyapti. Agar imkonlaringiz bo'lsa, 100 mingdan yig'sak, agar 500 ta odam 100 mingdan tashlasa, 50 million pul yig'iladi. Agar 50 mingdan tashlasa, 1000 ta odam bersa bo'ladi. İmkoni borlar, faqat imkoni borlar. Iltimos qilamiz sizlardan shu videomizga e'tiborsiz bo'lmasdan iltimos qilamiz, shu yordam qilib yuborsanglar, Xudo xolasa shu ko'chamiz asfalt bo'lib ketadi. Hammalaringizga kattakon rahmat. Allohumma solli va sallim va barik alayh.